Azizlar, sizlarga arzon, sifatli va zamonaviy elektromobillar, yuk mashinalar, maxsus texnikalar kerakmi? Unda sizlarga China Motors kompaniyasini taklif qilamiz. China Motors kompaniyasi Xitoydan O'zbekistonga yuk mashina va elektromobillar yetkazib beruvchi eng ishonchli kompaniya. Batafsil ma'lumotni ekrandagi raqamlardan aloqaga chiqib bilib olishingiz mumkin. Surxondaryoda Spark va tez yordam mashinasi to'qnashdi. Spark yo'lning qarama-qarshi tomoniga chiqib harakatlangan. Surxondaryo viloyati Angor tumanida Spark va tez yordam mashinasi to'qnashi oqibatida bir kishi halok bo'ldi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, voqea 28 yanvar kuni tungi soat 4:10 M39 xalqaro avtomobil yo'lining 1433 km'da sodir bo'lgan. Tez yordam mashinasi o'z yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotganda, Spark haydovchisi yo'l qoidasi asosan qo'pol ravishda buzib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanishi oqibatida to'qnashuv ro'y bergan. Natijada Sparkning 22 yoshli haydovchisi olgan og'ir tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etgan. Ushbu avtomobil yo'lovchisi esa og'ir ahvolda kasalxonaga olib ketilgan. Hududgaz Toshkent rahbari garov evaziga qo'yib yuborildi. Hududgaz Toshkent filiali direktori Muzaffar Aliyevga nisbatan jinoyat ishi ochilgan hamda ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan edi. Toshkent viloyati prokuraturasining bayonotiga ko'ra, tergov harakatlari davomida unga nisbatan qo'llanilgan qamoq ehtiyot chorasi garovga o'zgartirilgan. Bundan tashqari Muzaffar Aliyevning lavozimdan chetlashtirish to'g'risidagi jinoyat ishlari bo'yicha sudning ajrimi mavjud. Tergovga aralashish va to'sqinlik qilish holatlarining oldini olish maqsadida boshqa tafsilotlar oshkor qilinmaydi. Prezident administratsiyasi rahbar Sardor Umrzoqov rahbarligida 11 dekabr kuni o'tkazilgan yig'ilishda energiya resurslari bilan ta'minlash sohasida aniqlangan qonun buzilish holatlari yuzasidan bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshev ayrim ma'lumotlarni ochiqlagandi.